Yurtimizda tibbiy xizmat sifati va samaradorligini oshirish, aholi salomatligini mustahkamlash hamda sifatli dori-darmon bilan ta'minlash masalalariga doimo jiddiy e'tibor qaratiladi. Ayni mavzudagi fikrlarni muxbirimiz Namangandagi ishlar misolida davom ettiradi. Mag'firatxon opa jigardagi muammolar sabab davolanish uchun odatda tuman, shahar shifoxonalariga murojaat qilardi. O'zi temir daftarda turadi. Dorilarni sotib olishda esa doim ham imkoniyati bo'lavermaydi. Bugun aholi salomatligini mustahkamlash, kasallikni erta aniqlaydigan va davolaydigan tizimga aylantirish borasidagi xalq manfaatlariga qaratilgan xayrli ishlar sabab u bugun o'zi istiqomat qilayotgan Davlatobod tumanidagi ko'p tarmoqli markaziy poliklinikada bepul dori-darmon olib, tibbiy xizmatdan foydalanib davolanmoqda. O'zim temir daftar ro'yxatida turaman. Allohga shukr, mana shularni inobatga olib, shu yerda davlatimiz tomonidan berilayotgan imtiyozlardan foydalanib turibman. Avvallari ijtimoiy tomondan qiynalib davolana olmay qolgan vaqtlarim bo'lgan. Lekin bugungi kunlarda mana shunchalik sharoit yaratib beribdilar davlatimiz tomonidan. Biz xursandmiz. Hammasi yaxshi. Mana davlatimiz bizga shuncha imkoniyatlarni yaratib berdi. Eng xursand bo'ladigani asosiysi dori-darmonlarimiz bepul poliklinika tomonidan ta'minlanibdi. Shundan rozimisiz? Ancha xursandmiz. Nafaqat Mag'firatxon opa, balki O'zbekistondagi har bir fuqaroni ijtimoiy himoyasiga qaratilgan bu xayrli ishlar, 66 turdagi dori-darmonlarni birlamchi tizimga murojaat qilgan bemorlarga bepul yetkazib berilmoqda. Hozirda Namangan viloyatidagi 82 ta oilaviy shifokor punkti, 77 ta oilaviy poliklinikalar hamda 13 ta ko'p tarmoqli markaziy poliklinikaga jami shu kunga qadar 3,5 milliard so'mga yaqin bo'lgan 66 turdagi dori-darmon va tibbiy buyum yetkazib berildi. Namangan shahridagi 14-chi oilaviy poliklinika xizmatidan foydalanayotgan aholi ham bundan mamnun. Mana bizi 14-chi oila poliklinikasi dori omborxonasi. Bizda hozir 66 turdagi dori vositalari mavjud bo'lib, eng muhimi biz aholiga shu dori vositalarini bepul tarzda tarqatyapmiz. Avval bunaqa jarayon kuzatilmagan. Bemorlarimiz haqiqatda avvalga ishonishmadi. Hozir mana aholiga hududlarga borganda patronaj hamshiralarimiz xonadon-xonadon kirishib, mana shu 66 xil turdagi dorilarni bepul tarqatilayotgan to'g'risida ularga tushuntirishlar olib borishyapti. Shuning uchun ular kelib bizdan juda ham tibbiy xizmat olishda, sifatli tibbiy xizmat olishda davlatimizga o'z minnatdorchiliklarini izhor qilishyapti. 66 turdagi dori-darmon vositalarining 40 turdagisi dori, 10 turdagisi antiseptik vositalar va 16 turdagi stomatologiya amaliyotida qo'llanadigan sarflov materiallaridir. Bu esa albatta davlatimizning xalq salomatligi eng muhim jihat degan nuqtai nazarining amaliyotdagi isbotidir.